Kvadratga dair navbatdagi masalalarni ko'rib chiqamiz. 5-chi masala. Kvadratning tomoni 20% ga uzaytirilsa, uning yuzi necha foizga ko'payadi? Va kvadratning tomoni a ga teng bo'lsin. Masalani yechamiz. A ga teng bo'lsin. Uni tomoni 20% ga uzaytirildi. Uzaytirilsa yangi tomon hosil bo'lyapti. 20 buni 20% 0.10 dan 20 ko'paytiruv a bo'ladi. Xo'p, shunchaga uzaytirilibdi. U holda yangi kvadratning tomoni a qo'shuv 0.10 dan 2 a teng 1.10 dan 2 a a ga teng bo'ladi. Yangi tomon. Demak, kvadratning tomoni 20% ga uzaytirilsa, mana yangi kvadratning tomoni 1.10 dan 2 a hosil bo'ldi. Xo'p, uning yuzi necha foizga ko'payadi? Xo'p, berilgan kvadratning yuzi a kvadrat. Mana bu formula bilan topiladi. Yangi kvadratning yuzi s1 a1 kvadrat. A1 kvadrat mana buni kvadrati. Ya'ni 1.1.10 dan 2 ning 1.10 dan 2 ko'paytiruv a ning kvadrati teng 1.44 a kvadrat bo'ladi. Xo'p, necha foizga ko'paydi? Avval qanchaga ko'paydi? Avval esildi, endi s1 bo'lib qoldi. Qanchaga ko'paydi? Kvadratning yuzi s1 minus s teng 1.44 a kvadrat minus a kvadrat. Ya'ni 0.44 a kvadratga ko'paydi. Mana bunchaga ortdi yuzi. Qanchaga, necha foizga? Bu yerda foizda so'ralyapti. Demak, 0.144 bo'lsa 44 foizga. Javob 44 foizga ko'paydi. Xo'p, navbatdagi masala. Kvadratning tomoni 2 marta uzaytirilsa, uning yuzi necha marta ko'payadi? Kvadratning tomoni. Tomoni a ga teng bo'lsin. U holda yuzi a kvadrat bo'ladi. Tomoni 2 martaga uzaydi, 2 marta uzaytirilsa, 2 marta uzaytiraylik. U holda a1 teng 2a1 bo'ladi. 2a ga teng bo'ladi. 2 marta uzaytirdik. Uni yuzi qanday o'zgaradi? Yangi kvadratning yuzini topadigan bo'lsak, s1 a1 kvadrat 4a kvadrat bo'ladi. Uning yuzi necha marta ko'paydi? Oldin a kvadrat edi, endi 4a kvadrat bo'ldi. 4 marta. Javob 4 marta. Xo'p, navbatdagi masalaga o'tamiz. 2 kvadrat yuzlarining nisbati 25 taqsim 9 kabi. Birinchi kvadrat tomoni ikkinchisinikidan 10 santimetrga uzun. Kichik kvadrat tomonini toping. Demak, 2 ta kvadrat haqida gap ketyapti. İkide kvadrat chizamiz. Katta kvadrat, kichik kvadrat. Yuzlarining nisbati 25 taqsim 9. Demak, buni yuzini S1, buni yuzini S2 desek, S1 taqsim S2 25 taqsim 9 ga teng ekan. Mana berilgan. Birinchi kvadrat tomoni ikkinchisinikidan 10 santimetrga uzun. Demak, ikkinchisini x desek, buni x plus 10 deb yozsak bo'ladi. Yoki aksincha buni x deb, buni x minus 10 deb yozsak ham bo'laveradi. Bu ham bo'laveradi. 10 santimetrga uzun. Kichik kvadrat tomonini toping. Demak, x ni topamiz. Mana bu tenglikdan foydalanamiz. Buni yuzi x kvadrat. Buni yuzi tomonning kvadrati x qo'shuv 10 ning kvadrati. Endi mana bu tenglikka olib kelib qo'yamiz. S1 ning o'rniga buni qo'yamiz, S2 ning o'rniga x kvadrat yozamiz.
O halde x plus 10'nin kvadratı taksim x kvadrat den 25 taksim 9. İldi çıkar var elik. Sadırlaşadı bir yerde. X koşu 10 taksim x den 5 taksim 3. Ana endi x'ni topsak bo'ladi. Mana bunda ko'paytiramiz. X ko'paytiruv 5. 5x teng 3 ko'paytiruv bu. 3x qo'shib 30. Xo'p, x'larni bir tomonga o'tkazsak, 2x teng 30, x teng 15. Shunday qilib javob x 15 ga teng. Kichik kvadratning tomoni 15 ga teng ekan.